イエーイ。Bugungi video aynan shunaqa bo'lishiga o'rganib qolganmiz. Lekin men boshqacharoq talqinda olishga va 1 million obunachini boshqacha nishonlashga qaror qildim. Ya'ni 6 yillik 1 milliongacha bo'lgan yo'lni eslab o'tamiz. 2018-yili 15 yoshimda Instagram ijtimoiy tarmog'i uchun Vine olishni boshlaganman. O'sha payt qo'limda 300 millik uste telefoni bo'lardi. Do'stlarim, maktabdan keyin, darsdan keyin video olardik. Hech qanaqa mukammal ssenariy, hech qanaqa mukammal montaj, hech qanaqa mukammal syomkasiz Instagramga Vine'ni joylardik. Va shu bilan qarabsizlarki, sekin-sekin Instagram ijtimoiy tarmog'ida ko'zga ko'rinishni boshlaganman. Va aynan o'sha payt men uchun eng katta qiyinchilik kelgan. Ya'ni 2019-yillari Instagram, blogging unchalik kuchli rivojlanmagandi. Va qarabsizlarki, men yetti 16 yoshli bola qanaqadir vaylob yuribdi va hech kim meni fikrimni seriozni qabul qilmagan. Hattoki hozir sizlar biza bilgan o'sha paytda mashhur taniqli blogerlar ham meni ijodimni jiddiy qabul qilishmagan. Lekin aynan o'sha barcha insonlarga men kattakon rahmat deyman, chunki sizlar men uchun juda ham katta motivatsiya bo'lgansizlar. Shu orqali men ijodimga jiddiroq qarashni boshlaganman. Kundan-kunga ko'rishlar soni, obunachilarning soni oshishni boshlagan va nihoyat men blogim orqali pul topishni ham boshlaganman. Va 2020-yili O'zbekistonda birinchi marta blogerlar taqdirlash marosimi bo'ldi va meni ham chaqirishgan. O'sha payt mendan baxtli odam yo'q edi. Chunki o'zimga o'zim yetolmandi, komol tasavvur qilsammi? Xo'sam blogerlarni oldiga borasan, o'ta qancha taniqli blogerlar odamlar bo'ladi, taniqli insonlar, aktrisalar bo'ladi deyapman-da. Eng qizig'i shundaki, aynan o'sha nominatsiya kuni meni ham taqdirlashgan. Va aynan o'sha kun men uchun juda ham katta trampolin bo'lgan. Shu zaylda kunlar, oylar, yillar o'tdi va qarabsizlarki, meni hobbiyim meni ishimga aylandi. 18 yoshimda adamga mashina sovg'a qildim. Shu ishim orqali hozirda meni o'rab turadigan barcha yaqin insonlarimga erishdim. Akalar, hamkasblar, o'zimni jamoam. Va mana shu blogerligim orqali 7 davlatni ham sayohat qilib kelish nasib qildi. Va 2024-yilda Instagram sahifamda 1 million obunachi bo'ldi. To'g'ri, bu kimdir uchun shunchaki oddiygina son. 1 million obunachi men uchun bu 6 yillik ijod, 6 yillik mehnat va 6 yillik tarix. Va hozir sizlar mana shu 6 yillik tarixni bir kichkina qismi bilan tanishdinglar. Bu videoni olishimdan maqsad yillar davomida erishgan yutuqlarimni maqtanish emas. Yo'q, aslo yo'q. Shunchaki gap yoshdamasligim. Agar inson biron bir narsani juda ham qattiq xohlasa, unga erisha olishini va bu o'tkinchi dunyoda iloji yo'q narsani o'zi yo'qligini sizlarga eslatib o'tmoqchi edim xolos. Sizlar bilan Komol Qahhorov bo'ldi. Aytgancha, xudo xolasa, hali bu boshlanishi. Ko'rishguncha do'stlar.